Agar siz 5 milyon yil oldin paydo bo'lgan vulqonlarning qotib qolgan haqiqiy lavasini ko'rmoqchi bo'lsangiz, qolaversa agarda sizda odamzod tomonidan umuman tegilmagan tabiatga bo'lgan qiziqish bo'lsa va siz eng ochopat akulalar bilan tanishgingiz kelyaptimi? Unda Gavay orollariga xush kelibsizlar. AQShga qaraganda harbiy bir misol savol berishadi. Nima uchun Pepsi? Mana shunday nom berishgan, chunki agarda rangiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana shunday tarzda sharbatini ichishimiz kerak xolos. Shasharadan uchib shunaqa dumalashadi. O'z qishlog'imda yurganda yuribman. Lekin nimaga u hozir uysiz? Nima uchun vulqonlar kerak? Biz hozirda tarixiy eksponat aloha. Akula bilan tanishamiz. Faqatgina bitta shtatdan tashqari. Aynan Gavayi. Ushbu telekursimizning nomi Mr. Otabek TV yana safarda. Va birinchi mavsumni shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida boshlaymiz. Qolaversa, yil davomida biz sizlarga o'zimiz uchun kashf qilgan Amerikani ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Birinchi mavsumning birinchi soni Gavayi orollarida, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining eng oxirgi 50-chi shtatidan boshlanadi. Ushbu telekursda orqali biz sizlarga har borgan joyimizning tarixi, tabiati, madaniyati, milliy taomlari hamda bizni lol qoldirgan pozitiv nuqtai nazardan hamda negativ nuqtai nazardan eksklyuziv faktlarni ko'rsatib berishga harakat qilamiz va ushbu ko'rsatuvning oxirida biz mahalliy aholiga va tashrif buyurgan mehmonlarga bittagina savol bilan murojaat qilamiz. Siz O'zbekiston haqida eshitganmisiz yoki yo'qmi? Va agarda ushbu ko'rsatuvni oxirigacha tomosha qilsangiz, biz Gavayi orollaridan qanaqa hayotiy saboq olganligimizni bilib olasiz. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, ushbu ko'rsatuvni ko'rishni boshlaymiz va eslatib o'taman. Serial loyihamizning eng asosiy shiori bu amerikalik yozuvchi Mark Twainning gaplari. U esa o'z vaqtida shunday degandi: "Agarda siz sifatli ta'limni olmoqchi bo'lsangiz, siz sayohat qilishingiz kerak." Gavayining deyarli barcha mehmonxonalarida mana shunday bepul avtomatlar bor. Bu yerda har kuni xohlaganingizcha toza suvni ichishingiz mumkin. Aytgancha, navbatdagi mavzuyimiz Gavayidagi mehmonxonalar. Men bundan oldin dunyoning 52-ta davlatida bo'lib, AQShning deyarli barcha 52-ta shtatlarida bo'lgan bo'lsam, hamisha o'zim bilan mana shu Orient Finance Bank tomonidan berilgan Infinity kartochkasini ishlatib kelaman va barcha to'lovlar ushbu kartochka orqali shu kungacha bo'lib kelgan. Va hattoki shu yerda Tinch okeanining markazida joylashgan Gavayi orolida ham bu kartochka ishlaydi va mehmonxonaning hamma xarajatlarini aynan shu kartochka orqali men bugun to'ladim. Endi esa qanaqa xonada men yashashimni sizlarga ko'rsatib beraman. Ketdik. Gavayidagi deyarli barcha mehmonxonalar toppa-toza va sharoitlar juda ham zo'r. Lekin negadir narx-navolar har xil. 120 dollar bu eng arzon mehmonxona va o'rtancha bo'lgan narx 700 dollar. Ha, unda farqi nimada? Farqi esa hozir men sizlarga ko'rsataman nimada. Ko'ryapsizlarmi? 120 dollarda ham, 700 dollarda ham xuddi shunaqa top toza karavotlar va qolaversa chiroyli xona. Lekin gap nimada? Ketdik, har ko'rsaman. Sizni qo'shimcha tarzda ketadigan pulingiz mana shunday manzarani maza qilib tomosha qilishingizga
ketadi. Gap shundaki, Gavayidagi mehmonxonalarni qimmat arzonligi shundan qarashliki, agarda sizni oynangizdan mana shunday tarzda tinch okeanni ko'rilsa, qolaversa sizni mehmonxonangizdan plyajgacha maksimum 5 daqiqalik yo'l bo'lsa, demak, bu qimmat mehmonxona deb hisoblanadi. Va har kuni ertalab uyg'onganda tinch okeanni mana shunday tomosha qilasiz-da, kuniga mana shu mehmonxonani shu xonasiga 250 dollardan to'laysiz. Aytgancha, nonushta shu pul ichiga kiradi. Mana shu gaplar. Gavay orollarining tarixi 5 million yil oldin mana shu yerda Waikia kanyonida boshlangan. O'sha paytda juda katta vulqon portlagan va yer sayyorasining mana shu joyida juda ham katta yara paydo bo'lgan. Keyinchalik bu yara mana shu siz ko'rib turgan Grand Canyonni miniatyur shakliga aylangan. Nimaga aynan Grand Canyon? Chunki bilasizlar, Amerikadagi eng katta kanyon bu Arizona shtatidagi Grand Canyon. Shuning uchun ham bu joyda ikkinchi nomi bor, Tinch okeanining katta kanyoni. Bu kanyon aslida 16 kilometrdan iborat va uning chuqurligi 900 metr. Agarda xudo xolisa siz ham Gavay orollariga keladigan bo'lsangiz, demak, mana shu yerga Kauai orollariga kelishi shart, chunki aynan bu orol Gavayida nechta orol bo'ladigan bo'lsa, eng birinchisi shu va bundan oldin aytib o'tganimdek, butun Gavayining orollarining tarixi aynan shu yerdan boshlanadi. Kellar endi mana shu tabiatning go'zalligini birgalikda sukunat saqlagan holda mazza qilib tomosha qilamiz.